Qorachi dovonida kuchli qor yog'ish oqibatida avtohalokat sodir bo'lgan. Halokat oqibatida esa bir fuqaro 40 metr pastlikka dumalab ketgan. Uni esa qor ko'chkilari bosib qolgan. Hozirda esa Samarqand viloyat favqulodda vaziyatlar boshqarmasi maxsus qutqaruv bo'limi tomonidan esa bu fuqaro tepalikka chiqarib olinmoqda. Pastlikdan tortib olingan jabrlanuvchiga tibbiyot xodimlari tomonidan birinchi yordam ko'rsatildi. Dard kelsa qo'shaloq bo'lib keladi deganlaridek, shu kunning o'zida yana bir ko'ngilsiz voqea yuz berdi. Ko'p qor yoqqanligi tufayli yo'l sirpanchi holatga kelib qolgan. Natijada esa yo'lda harakatlanib ketayotgan avtobus muvozanatini yo'qotib, tog'dan qulab tushib, yonib ketgan. Yong'in bo'lgan joyga esa favqulodda vaziyatlar boshqarmasining tezkor qutqaruvchilari zudlik bilan yetib kelib, qisqa vaqt ichida yong'inni bartaraf etishdi. Yuqorida kuzatilganlarning barchasi favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan tashkil etilgan maxsus taktik o'quv mashg'ulotlari edi. Maxsus taktik o'quv mashg'ulotdan ko'zlangan maqsad mana shu yerda favqulodda vaziyatlar sodir bo'lganda yoki bo'lmasa avtohalokatlar sodir bo'lib, tog'li jarlikka avtomashina qulaganda yoki bo'lmasa avtobuslarda fuqarolar qulab jarohat olganda ularga birinchi navbatda ularga tezlik bilan yordam ko'rsatib, favqulodda vaziyatni bartaraf etishimiz zarur. Maqsad ko'zlangan asosiy. O'quv mashg'ulotlarini o'tkazish uchun aynan Taxtaqoracha dovoni tanlanganligining asosiy sababi bu yerda qishda qor ko'p yog'ib, yo'l sirpanchiq bo'lib qoladi. Natijada esa avtomashinalar harakatiga xavf tug'diradi. Keyin esa yo'l yopib qo'yiladi. Bir kun ichida davonda ikki tomonlama yo'l harakatini tiklash, fuqarolarning hayotiy tizimini maromiga keltirish, avtomobil yo'lini qordan tozalash, yo'l qatnov qismining sirpanchiq va tik qiyali hududlarda qum va qum tuz aralashmasini sepish, yo'l belgilarini ta'mirlash ishlari olib boriladi. O'quv mashg'ulotlari qutqaruvchilar uchun chinakam imtihon bo'ldi. Mashg'ulot yakunida esa ishtirokchilarga yo'l qo'yilgan kamchiliklar va ularni bartaraf etish uchun zarur tavsiyalar berildi.